Assalomu alaykum, hurmatli televizor ko'rguvchilar. Yaxshimisizlar? Dunyo Uyg'ur qurultiyi to'r televiziyasining kunlik xabarlar programmasiga hammanglar xush kelibsizlar. Men riyosatchi Iftixor Abdurashid. Bugun dushanba. Hurmatli ko'rmanlar, tövəndə diqqətinizlər kunlik xabarlar programmamızın təfsilatı bo'lsin. Dunyo Uyg'ur qurultiyi vakillari Gollandiya Tashqi ishlar ministrligida guvohlik faoliyati olib borgan. O'sha oyning 13-kuni Dunyo Uyg'ur qurultiyining tashqi ishlarga mas'ul muavin raisi Zumratay Erkin, qurultayning taftishi va Jasur Lager shoidi Qalbinur Sidiq va qurultay muhojirlar markazining mudiri Adiljon Abdukerim qatorliqlar Gollandiya Tashqi ishlar ministrligining taklifiga binoan Gollandiya Tashqi ishlar ministrligida ziyoratda bo'lib, bir yurish faoliyat olib borgan. Faoliyat jarayonida qurultay muavin raisi Zumratay Erkin boshliq bu hay'at Gollandiya Tashqi ishlar ministrligidagi 20 dan ortiq har qaysi ministrlikning yosh ministrlari va xizmatchilariga Sharq Turkistonda hilmi ham davomlashayotgan Xitoyning irqiy qirg'inchiligi, Xitoyning assimilyatsiya siyosati va Uyg'ur farzandlarining majburiy oilasidan ayirib Xitoylashtirish siyosati haqida tafsiliy ma'lumot bergan. Assalomu alaykum, hurmatli ko'ruvchilar. Biz bugun Gollandiya Tashqi ishlar ministrligining taklifida 2 soatlik bir suhbat programmasi qatnashgan bo'ldik. Bu jarayonda bizning jangovar adimiz, lager shoidimiz Qalbinur Sidiq xonimning o'zining shu lagerlarda, shu jarayonda nimalarni ko'rganligini tafsilotini so'zlab berdi. Undan so'ng biz hozirgi vaziyat, vatanda bo'layotgan vaziyat 2017dan boshlab hozirgacha bo'layotgan vaziyat, chegaralangan bostirish siyosati bo'lsin, majburiy emgak bo'lsin, ayollarni majburiy operatsiyalar qilish bo'lsin, buldirimizni, Uyg'ur bolalarni uylaridan yo'tgan boshqa yerlarga olib assimilyatsiya boshlab, shuning hammasini to'liq shaklda bu ma'lumotlarni Tashqi ishlar ministriga yetkazdik va bu yerda bu Tashqi ishlar ministridan 20 dak odam qatnashgan bo'ldi. Bu yerda bular o'zlarining kelgan savollarni o'tirib qo'ydi va bu savollarga biz javob bergan bo'ldik. Undan so'ng yana shu Gollandiyadagi Uyg'ur yashayotgan Uyg'urlar qanday chegaralangan bostirish siyosatiga uchrayotganligi, qanday dastlashlarga, qanday takliflar uchrayotganligi to'liq doklad bergan bo'ldik va bundan keyin Gollandiya hukumatining texmo aktiv bir rol o'ynaydiganligi, Gollandiyada bo'lsin yoki shu xalqaro sahnada Uyg'ur inson huquqlarini qo'llash uchun shaklda bir rol o'ynaydiganligini taklif qildik va buni Gollandiya hukumati o'zining hozir bu sharoitda nima ishlarni qilayotganligini bizga bildirgan. Naydi yaxshi bir suhbat program bo'lgan bo'ldi. Qalbinur Sidiq xonim bu faoliyat jarayonida o'zining Sharq Turkistondagi vaqtida Xitoyning jazo lagerlarida ko'rganlari va lagerlardagi tutqunlarning duch keladigan fojiali qismatlari haqida guvohlik bergan. Assalomu alaykum, Gollandiyadagi dunyo qurultayimizning vakillari. Bugun shu qurmayt munosabati bilan Baxtiyor akamizning uyida bir yetmasi kelish bilan birga dunyo qurultayimizning Germaniyadagi muavin raisimiz Zumratay xonim Tashqi ishlar ministrligining alayhi taklifi bilan bu Gollandiyaga keldi. Bugün ben Zumratay xonim, Arif efendim üçümüz Tashqi ishlar ministrligining 20 ga yaqin yoshlardan tashkillangan bu ministerlar bilan nayt yaxshi bir güzel suhbati bo'ldi. U yerda vatandagi shu Xitoylarning qilayotgan zulmlarni anlatdik. O savollar bilan javob olishib, nayt yaxshi munozaralar bo'ldi. Güzel bir faoliyatdan chiqib bu yerga keldik. Bu 8-qurultaydan keyingi tunji Gollandiya vakillari bu yerda uchrashish yig'ilishi bo'ldi. Bununla yana Belgiya Uyg'ur jamiyatining raisi Akbar efendim kelib qatnashdi. Bundan xursand bo'ldik. Rahmat. Mush munosabat bilan masalan tajovuzchi Xitoy hokimiyati oldindan o'tgan yil Gollandiyadan Xitoyga boradigan bir vizasiz 15 kun vizasi vaqtida nurg'unlagan Uyg'urlar turkumlar vatanga berib kelib Xitoyniki yolg'on tashviqotini bilib bilmay tashviqotni qilib ajoyib ishlar bo'lib ketdi endi. Bu yildan boshlab yana 47 davlat Xitoyga borsa, hozir 30 kun ichiladigan bu siyosat yo'l qo'ygandan keyin yana nurg'un Uyg'urlar mush oldimizda turkumlar bormoqchi. Bizning bu yer yig'ilishimiz asosiy sabab, asosiy suhbatimiz bu. Bu masalalar qanday qarash, bu masalani qanday bir taraf qilish, bundan keyin da'voyimizni qanday olib berish to'g'risida bir yaxshi suhbat bo'lish uchun bu yerga yig'ildik. Hammaga ko'p rahmat. Adiljon Abdukerimning bildirishicha, bu qitimqi Gollandiya Tashqi ishlar ministrligida ilib berilgan suhbatda texmi unumlik bir mexanizm orqali Xitoyning chegara halqigan bostirishi va muhojiratlik Uyg'ur jamoatiga singib kirishiga taqobil turish haqida maxsus suhbat ilib berilgan. Hammalarning o'tib ketgan Qurbon bayramiga
mübarek olsun. Kurultayda kemöylenge verdiğim köyden öylenge. Kaysın bayram tebrik yollayla. Bugün hem de şu daskanı münasipten hem de Gollandiya'nın ki hükümeti bilen faaliyetçilerge bulan sınıf kireş, tehdit, Xitayning chegara atlab bostirishlarni qanday şekilde taxmi önümlü bir şekilde Gollandiyaning hükümeti bilen moslashish to'g'riliq muzokara edib bordik ve tushdan burun ham shu nim bilan Gollandiya tashqi ishlar ministri bilan bo'lgan suhbatimizda hamda taxmi önümlük bir mexanizm orqali hamda shu Uyg'ur jamiyati va qurultaydagi va yoki boshqa faaliyetçilerge bulayotgan tehdit, sınıf kireş, ziddiyetleştiriş o'rtadagi ayırıp parçalash qatorliq qilmishlarningki dalillerini to'plab hükümet bilan faol moslashib Gollandiyaningki bexatarlik organlari bilan buningki oldimizda Uyg'ur davosiga beradigan ziynni eng tuvanchaga tushirish uchun qanday o'rtaq harakat qilamiz deb shu temalarda unumli fikr almashish qildik. Bunun için köp tirishchiliklarni ko'rsatamiz. Bu heyet bu qitimqi faoliyatdan keyin Qurban hayit munosabati bilan qurultayning taftishi Baxtiyor Nosirning uyida hayitlish faoliyat ilib berib, Zumratay Erkin, Qalbinur Sidiq, Qurultay Ishki ishlar komiteti mudiri Akbar Tursun va Odiljon Abdukerim qatorliqlar o'zaro fikr almashtirish va buningdan keyingi faoliyatlar haqida suhbat ilib borgan. Dünya Uyghur Qurultayının Ali Məsləhətçisi və Uyghur Kişilik Hüquq Quruluşunun icraya direktori Ömer Qanat əpəndim yaqında Washingtondagi Amerika Katolik Universitetida o'tkazilgan xalqaro diniy erkinlik yumaloq ustal tashkilotchilar munbiri yig'iniga taklif bilan qatnashib, Xitoyning xalqaro jamoatchilikning shuncha kuchli noroziligi va besimiga pisand qilmasdan navbatda Sharq Turkistonda jiddiy davom qildirayotgan irqiy qirg'inchiligi va insoniyat qarshi jinoiy qilmishlari bo'libmi Uyg'urlarni majburiy dinsizlashtirish va Uyg'urlarning diniy ibodat so'rinlarini tamoman yo'q qilishdek yovuz qilmishlar haqida amaliy misollar bilan tafsiliy ma'lumot berish bilan birga Xitoyning irqiy qirg'inchiligini to'sib qilish va irqiy qirg'inchilikda bevosita javobgarlik bo'lgan Shi Jinping boshchiligidagi Xitoy amaldorlarining jinoiy javobgarligini surishtirishning konkret tadbirlari haqidagi talablarini o'ttirib qo'yib o'tgan. Xalqaro jamoatchilikni Uyg'ur irqiy qirg'inchiligi masalasida Xitoy qarshi yetarli darajada qarshi tadbir qo'llanmaslik bilan ayblagan Ömer Qanat əpəndim islom allarini Xitoyning Uyg'urlarga yurgizayotgan vahshiy zulmiga sukut qilib turaverilish, hatto Xitoyning jinoiy qilmishlariga sherik bo'lish bilan tanqidlagan. Dünya Uyghur Qurultayı Yoshlar Komitetining mudiri va Shveysariya Uyg'ur jamiyatining raisi Rizvanay Ilham Ispaniyaning Madrid shahrida o'tkazilgan o'qinish va o'tkinchi muhitda ayol siyosiy rahbarlarining hamkorligi nomli xalqaro yig'inga qatnashib, Uyg'ur irqiy qirg'inchiligini tanishtirgan. Kolmina fondining dunyoning har qaysi joylaridagi siyosiy rahbarlar va faoliyatchilarni bir yerga jam qilib, strategiyalik kurash va ittifoqlikdan o'rtaq bahramon bo'lish va ayol rahbarlarni maxsus tarbiyalash uchun ilib berilgan bu 2 kunlik faoliyatda Rizvanay Ilham xonim dunyoning har qaysi joylaridan kelgan ayol rahbarlar, faoliyatchilar va axborotchilarga Sharq Turkistonda Xitoy hukumati tomonidan ilib berilayotgan qirg'inchilik haqida tafsiliy ma'lumot bergan. Afg'oniston, Suriya, Falastin, Sudan, Berma, Nikaragua, İran va Sharq Turkiston qatorliq davlatlardan kelgan 40 necha ayol siyosiy rahbar, faoliyatchi, mablag' solg'uchi va ittifoqdoshlar bir yerga jam bo'lib, chegara hal qilgan ittifoqlikni kuchaytirib, strategiyalik fikr almashtirib, dunyodagi eng qiyin siyosiy masalalarda ayol rahbarlarining roli va huquqini joriy qildirish va uni ilgari surish haqida maxsus mulohaza ilib borgan. Bu yig'inning ochilishida Kolmina fondining qurg'uvchisi Suyin Barahona Kun, İspaniyalik ayollar siyosatining bosh elchisi Anna Maria Alonso Gigato qatorliqlar so'z qilgan. Bu haqda Kolmina fondi o'zining LinkedIn hisobida Nikaraguadan Sharq Turkistongacha, Falastindan Bermagacha adolat, demokratiya va erkinlik harakatlariga rahbarlik qilgan ayollarning kuchli guvohliklarini angladik. Qatnashchilarning kuchi va qaysarligini tasvirlash mumkin emas. Biz uning uchun kurash qilishdan ilgari demokratiyani qo'g'dishimiz kerak deb yozgan. Hürmetli görürmenler, yuqorida diqqatingizga kunlik xabarlar programmamizning tafsilotini sundik. Keyingi qitimliq sonimizgacha ko'rishguncha omon bo'lgaysizlar. Stansimizning YouTube kanaliga a'zo bo'lishni unutmang. Xayr xo'sh.